Bolla, shilpillo degan deysizki bu. Turishini qarasanglar-chi. Mana Saro Linalar bilan, Saro Brembo bilan, o'rtadagi Saro Ferrari emblema bilan Hyundai'ga taqib qo'yishdi, Hyundai san'ati. Bolla, mashina vashcha chotki, lekin gapirish mumkin emas. Короче, nima so'radi bu diskadan? O'zi men taqish niyatim bor edi. Boshqacha planlar bo'lib ketdi. Nima planligini sizlarga aytib o'taman. Lekin to'g'risi, mashinaning ustini o'zi 90% diski ochadi. Mana bu mashinani ham mashin diski ryanni boshqacha qilib qo'ygan. Angulsi tillari vashcha Focon Ferry bo'pti lekin. Gapi, bunga nima deymiz? Takoy bitta lyoqki lak bosib olamiz. Kommentariy qoldiramiz. Juda ham zo'r. Hyundai san'ati haydaydiganligi mana takoy tekin maslahat. Mashina prosta qurt. Zodan ko'ringlar mana. Gapi, bu mashinani o'zim ham ko'chada ko'rib qoldim, akamga aytdim, "Kelsiz video qilamiz" dedim. O'zi mana avto tuning ketdilar. Gapi, ko'rib qoldim, video qilib beraman. Hamma gap o'sha yerda. Like, kommentlarni dang'latamiz.